Yo, bitta uyda ikkita aka-uka yashaymiz adi. Nimasi yoqmayapti senga? Men tushunmayapman. Chiqib ket, tamom, bu uyda men qolaman. Voy adashi, bu yoqqa qarang. E, yo'q aka, man rozi emasman. Akangga gap qaytarma. Uy talashishyaptimi? Yo'q, to'g'ri kelmaydi aka aytgan narsangiz. Man rozi emasman. Ho, akangni gapiga quloq solasam, yo bir uraymi hozir. Ey, Ho, hadi. Ha. Ikkalang ham bitta qorindan talashib chiqib, endi bitta uyga sig'mayapsanlarmi, a? Nima qilganing bu? Ho, biza uy talashmayapmiz a. Nima gap o'zi? Bu yerda boshqa gap bor, a? Ha. Nima gap? Mana o'g'lingiz tushunmayapti. Xullas, Voy, o, namuncha uy ko'p. Mana shu ko'p uylardan bittasi endi sanga hayitlik. Ol. Uymi? Hmm? Land House kompaniyasi Sokin makon loyihasidan 3 xonali uy hayitlik. Senga. E, rahmat aka. Faqat bitta shartim bor. Qanaqa shart? Ota-onamiz men bilan eski hovlida yashashadi. E, yo'q, unda oling uyingizni aka. Kerak emas aka uy. Voy. Ovuring, man ota-onamni uyiga almashmayman. E, hazillashma. Bu tayyor uy. Под ключ beradi. Yana kamiga 2 oydan keyin kadastri chiqadi. Bunga ishonaman, lekin ota-onam bilan yashaganim yaxshi aka. Uyingizni ololmayman. Kerak emas. Yo'q aka. Uy beryapman senga, hayitlik. Ololmayman. Uch xonalik degin, Hmm? 3 xona. Remonti bormi? Tayyor, borib yashasa bo'ldi, kaliti bilan topshiradi. Shundoq uyni olmadingmi? Yo'q. Olmayapti. E, тупой ekansan. I? Ol hujjatni bu yoqqa. A. Mana. Onasi, Labbay. endi narsalaringni yig'ishtir. Yangi uyga ko'chamiz. Bo'ldi, xo'p bo'ladi. I? Borib narsalaringni yig'ishtir. A, qaysi birimiz bilan yashaysizlar? Aytmadinglar-ku. Ey. Qara mana bu yerga. I? Senlarni katta qilaman deb boshimga bitta ham soch qolmadi. Endi bizlarni tinch qo'yinglar. Biz ham bir maza qilib yashaymiz. Xo'p. Xo'p. Qani qo'llaringni ochinglarchi. Hayitlaring muborak bo'lsin. Amin. Allohu akbar. Xo'p. Onajonisi, Hayiting bilan. O'zingiz ham.